Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Mana o'pin joyiga kelib qoldik. Ishlarni mana ko'raverasizlar, mana bir-biridan go'zal ishlar. Narxlari ham вообще arzon. 1 million 100 ming so'mdan donasi. Jupiga 2 million 200 ming so'm. Andijon shahariga va o'zimizni seximizga yaqin joylarga dastavkamiz bepul. Taglari sondiqli, mana полный мощный material, mana. Taglarni ko'rishinglar mumkin. Baquvvat qilib ishlangan, mana полный bo'ladigan akalar. Har xil rasvetkalarimiz bor. Bemalol o'zinglarga yoqqan ranglarni aytsanglar, zakaz qilib tayyorlab beramiz. Manzilimiz Jahon bozoridan 5 kilometr uzoqlikda Naymanda joylashgan. Bemalol telefon qilaverasizlar, telefon nomerlar qoldiramiz.